sınırlarımızdaki yamatsız mosunik fonu üstünü tutmamızı bunu. Atizi yenge çafarası gebalik tepe oturan ya. Transformer var ya. Yani. Garanti veramiz. Yoritishlar hammasi zo'r, ideal darajada bo'ladi. Bu modelimizni orqa taraf qora, mizanchati nikel qoladi, oldi qismida abadoga ham nikel qoladi. Bu variant tanlandi, lekin endimizda xudo xolasa buni bitta yopamiz. Va buni syomka qilishga harakat qilamiz aniq yoritishni. Kimga kerak bo'lsa, Bixni linzalarimizda, bilet linzalarimizda hammasi kelgan. Bemalol telefon qilib kelishingiz mumkin. 2.5 dyumli, 3 dyumliklari bor buni. 2.5 dyumli Abişni standart, benim özüm bemalol tushadigan, qolib tushadiganlari 2.5. Kattaroq Google Spark'ligi 3 düğümligini ham qo'yib beramiz. Matizga 3 düğümli sal tiqilib qoladi. Biz 2.5 qo'yamiz matizga, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Hamma fikrlar qoldi.